Poştası Aksiyadorlik Jamiyati, Toshkent filiali, Nurafshon Poshta aloqa bog'lamasi boshliq lavozimida ishlab kelaman. Hozirgi kunda bizni aloqa bo'limi bog'lamamiz O'rta Chirchiq tumani va Nurafshon shahriga xizmat ko'rsatib keladi. Tuman va shahar hududlarida 13 ta aloqa bo'limlarimiz mavjud. Shahar markazida umumiy bo'limimiz xizmat ko'rsatadi. 1 martdan boshlab bizni pochta yo'nalishimizda ham yangiliklar joriy etildi. Yagona interaktiv davlat xizmatlar markazi loyihalari ish boshladi. Elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazi mutaxassislari O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati xodimlari tomonidan bizni mutaxassislarimiz o'qitildi. Hozirda o'qib kelgan xodimlarimiz 13 ta aloqa bo'limiga, aloqa bo'lim boshliqlarimizga o'qitishlarni olib bormoqda. 2021 yil mart oyidan boshlab har MFYda aloqa bo'limlarimiz mavjuddi. Aholiga qulaylik bo'lgan sababi tuman markaziga, davlat xizmatlariga markaziga borguncha aloqa bo'limiga chiqib, misol uchun o'g'lini bog'chaga joylashtirish, yoki bo'lmasa navbat kelganini ko'rish, inini olish misol uchun ID kartalar olish, pasportini ID kartaga almashtirish misollari bo'ladigan bo'lsa, aloqa bo'limida xizmat ko'rsatilyapti-da endi. Vaqtdan yutish bo'lyapti bu yerda. Pochtaga ham daromad bo'lyapti. MyGov.uz portalida ham 10 dan oshiq xizmatlar mavjud. Misol uchun hamma xizmatni ko'rsatadigan bo'lsak, u bizni pochtaga ham daromad. Misol uchun aholi qancha ko'p keladigan bo'lsa pochtaga, bizning daromadimiz shuncha oshib boradi. Boshida yagona davlat xizmatlariga faqat davlat ishxonasida ishlaydigan xodimlar kelib, tushungani uchun, bilgani uchun o'zlari foydalanardi. Hozirga kelib oddiy aholi ham foydalanishni boshladi. Yordam beryapmiz, tushuntirishlarni olib boryapmiz. Ularga ham qulay, chunki anchadan beri foydalanadi pochtadan, kommunal to'lov, xat to'lovlari, gazetalardan foydalanardi. Hozirgi kunda mana yangi xizmatlar keldi. Rasa ham qulay bo'ldi aholiga. Pochtaga yangi to'lovlar, yangi xizmatlar kirgani yagona darchaga yoki hokimiyatga bormaydi. Pochtada bitta joyda hamma ishini hal qilib ketadi aholi.